Muhacir ayollarni qaytarib berish taklifining rad qilinishi. Orqadilla bir qancha mu'min ayol yetib keldi. Ularning keynidan ularning egi chaqinlari kelib, Hudaybiya shartnomasiga asosan bu xotin qizlarni o'z egalariga qaytarib berishni talab qildi. Lekin ularning bu taklifi shartnomaning mush to'g'risidagi moddasida biz tarafdan har qanday bir sizlar tarafga qochib borsa, garchi musulmon bo'lsa-mu, uni shartsiz qaytarib berisizlar deb aniq belgilangan. Bu yerda ayol kishi qat'iy tilg'in ilinmagan degan paket bilan rad qilib o'tildi. Allah Taala bu haqda Sura Mumtahinaning 10-oyatini nozil qildi. Ey mu'minlar, sizlarga mu'min ayollar hijrat qilib kelsa, ularni sinab ko'ringlar. Ularning iymonini Alloh obdan biladi. Agar ularni sinagandan keyin haqiqiy mu'mina deb tunsanglar, ularni kofirlarga qaytarib bermanglar. Ular kofirlarga halol emas. Kofirlarmo ularga halol emas. Kafir erlarining ularga bergan mehrini qaytarib beringlar. Ularning mehrillarini berib, nikohinglarga olsanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Kafir ayollarni amringlarda saqlamanglar. Shuningdan keyin Rasululloh hijrat qilib kelgan mu'min ayollarni Allohning bunu oyatiga asosan imtihon qiladi. Ularning ichidan mush shartlarga ko'nganlarga Rasululloh sening bay'atingni qabul qildim deydi va ularni mushriklarga qaytarib bermaydi. Musulmonlar yuqorqi oyatning hukmi bo'yicha nikohidan kafir xotinlarini taloq qilyapti. Umar mu shu kuni sherik holatda turayotgan ikki xotinini qo'yibotgan. Ularning birini Muaviya, yana birini Saffon ibn Umayya nikohiga olgan. Kelishimnomaning moddalari nimalarni uqtirdi? Mana bular Hudaybiya sulhisining tafsilotidir. Bu kelishimnoma moddalarining uning tarixiy orqa ko'rinishlari bilan birlashtirib to'g'ri tahlil qilgan va to'g'ri analiz qilgan har qanday bir kishi bu shartnomaning imzolanishining musulmonlarga nisbatan g'oyat zo'r g'alaba va cho'ng muvaffaqiyat bo'lganligiga shak qilmaydi. Chunki Qurayshlar bundan ilgari musulmonlarni e'tirof qilmaydi. Balki texi musulmonlarni tüp yiltizdan yo'qotish ularning plani va asosiy nishoni edi. Musulmonlarning hamon bir kuni gumroh bo'lishini to'rt ko'z bilan kutadi. Ular o'zlarining Arab yarim orolidagi diniy dahi va siyosiy rahbar bo'lish sifati bilan butun kuchini ishga solib, islom dinining Arab jamiyatida umumlashib qolishiga jon jahli bilan qarshi turib kelgan bo'lsa-mu, endi bu qitim ularning sulhiga moyil bo'lganligining o'zi ularning musulmonlarning siyosiy o'rnini e'tirof qilganligini va Qurayshni markaz qilgan barliq kufrlarning musulmonlarga qarta qarshilik ko'rsatish iqtidoridan qolganligini uqtiradi. Kelishimnomaning 3-moddasi Quraysh taraf o'zlari da'vo qilib yurgan siyosiy o'rnini va diniy rahbarlik huquqini endi unutib qolganligini. Ular hozir o'zini o'ylaydigan bo'lib qolganligini, bundan keyin butkul jamiyat, hatto butun Arab orli musulmon bo'lib ketsa-mu, Qurayshlar hech qanday yo'l bilan arilisha olmaydiganligini ko'rsatdi. Bu Qurayshlarga nisbatan og'ir mag'lubiyat, musulmonlarga nisbatan cho'ng g'alaba edi. Buningdan ma'lum bo'ldiki, musulmonlar dushman kuchlar bilan qonliq to'qinishlar orqali oxiri yetadigan nishon hargiz qarish tarafning mol dunyolarini bulab talab, musodara qilib olish, odamlarni o'ltirib, qirg'in qilish va yoki ularga islom dinini majburiy tengib, qabul qilishga zo'rlash bo'lmasdan, balki musulmonlarning bu urushlardagi qonliq badallarini to'lashdagi birdan-bir maqsadi kishilar uchun din tanlashda va e'tiqodiy tonish hosil qilishda xohlagan odam iymon etsin, xohlagan odam kafir bo'lsin degan prinsip bo'yicha hech qanday bir zolim kuch ularning irodasiga to'sqinlik bo'lmaydigan mukammal hurlik va erkinlik ato qilishdan iborat edi. Vaholanki bu nishon shundoq mukammal ravishda ishga oshdiki, bundoq muvaffaqiyatga odatda zo'r kuch, qudratli harbiy qo'shin bilanmi erishish mumkin bo'lmaydi. Bo'libmi bu qitimqi sulhi orqali musulmonlar ashu hurlik uchun da'vat qilishda nihoyat zo'r ilgirlashlarga erishdi. Alayli mushu kelishim imzolanishining oldida musulmonlar qo'shinining soni 3000 dan oshmaydi. 2 yildan keyin Makka fathisi, ya'ni ishg'oliyati yurishida islom qo'shinining umumiy soni 10 dan oshib ketdi. Kelishimnomaning 2-moddasi yana mushu qitim musulmonlar qo'lga keltirgan ashu zo'r g'albining to'liqlamasi hisoblanadi. Chunki eng dastlab urushni musulmonlar boshlagan emas, balki urushni Quraysh kofirlari musulmonlarga zo'rlab tangan edi. Allah Taala bu haqda bayonot e'lon qilib, ular tunji bo'lib sizlarga o't ochdi degan edi. Musulmonlar qo'zg'agan cho'ng kichik harbiy harakatlarni olsak, u faqat Qurayshlarning zo'miyarligi va Allohning yo'lidagi kishilarni to'sishni to'xtatish, ular bilan tanglik va barobarlik o'rnatib, hammaylan o'zi tanlagan yo'lda menish sharoitini yaratishdan iborat edi.
Әмді мана 10 yillik urush to'xtatish kelishimining imzolanishi ularning ashi o'rinsiz cho'ngchiliklarni va islomiy da'vatga yo'lsizlik bilan to'sqinlik qilishlarini o'z qo'llari bilan cheklaganlikdir. Qisqasi ular chaqlamay kachat etib tasdak yeganlikning, hatto daraxtga chiqib olib tushalmay qolganligining pakitidir. Kelishimnomining 1-moddasi Qurayshlarning musulmonlarni Masjidil Haromdan to'sishga xotima berilganligidir. Bu ham Qurayshlar uchun mag'lubiyat albatta. Alayli Quraysh taraf bu moddada musulmonlarni bu yil Makkaga kirmay qaytib ketish talabiga ko'ndiralgan bo'lsa-mu, uningdan boshqa Qurayshlarning manfaatiga vakillik qiladigan alohida bir shart qo'yilmagan. Quraysh taraf yuqorqi 3 jihatdan musulmonlarga yo'l qo'yib berib, uning badaliga 4-moddadagi birla alohida imtiyozga erishib olgan bo'ldi xolos. Afsuslanarligi, ular erishgan bu imtiyozmi intayin bema'na, ahamiyatsiz imtiyoz bo'lib, uning musulmonlarga qilchi ziyon zahmati tegmaydi. Alayli hammaga ayonki, musulmon odam u musulmonlar bo'ladi ekan, Alloh va Allohning payg'ambaridan va islom tavalligidan hargiz qochmaydi. U qochmoqchi bo'lsa, cho'qim oshkora yoki maxfiy ravishda dindan chiqib murtad bo'lib, ondan qochadi. Undaq murtadning musulmonlarga keragi yo'q. Balki texi undaq murtadning musulmonlar jamiyatidan tezroq yo'qolganligi bu yerda ish buyon bo'lib turganidan ko'p yaxshi. Payg'ambar alayhisalomning bizdan yuz o'rganlarni Alloh yiroq qilsin degan so'zi shuni maqsad qiladi. Ammo Makkaliklardan musulmon bo'lganlarning garchi Madinaga berib panohlanish yo'li etilib qolgan bo'lsa-mu, lekin Allohning zamini kengrig'i. Alayli ayni chaqda Madina aholisi islom dinini tonimaydigan vaqtda Habash zamini musulmonlarga qo'ynini keng ochgan. Payg'ambar alayhisalom Makkaliklardan musulmon bo'lganlar uchun Alloh o'z dargohidan osonlik va muvofiq chiqish yo'li ato qilg'usi degini dal mushuni ko'zda tutgan. Kelishimda Quraysh taraf o'z atrofi tavalligini shu darajada qo'g'dab ketganligi, garchi o'zining izzat obro'yini qo'g'dagandek tus bersa-mu, amaliyotda u ularning qattiq cho'chiganligidan nima qilarini bilolmay, intayin jiddilashib ketganligidan, shundaqla o'zlarining buddistlik mavjudiyatidan qattiq ansirganligidan derak beradi. Go'yo ular o'zlarining hozirgi mavjudiyatini g'ulab tushish girdobiga berib qolgandek, shunga mushundoq ching tutmasa qat'iy bo'lmaydigandek vaziyatni his qilishgandek qiladi. Payg'ambar alayhisalomning musulmonlardan Quraysh tarafga qochib ketganlarni qaytarib olmaslikqa dadil yo'l qo'yishi uning o'z tavalligini mustahkamlashda faqat iymonning hayotiy kuchiga tayinlanganligidir. Shunga u bundaq shartlarga parvo qilib ketmaydiganligining dalilidir albatta. Musulmonlarning qayg'urishi va Umarning noroziligi. Xo'sh, mana bular Hudaybiya sulhisidagi asosiy moddalarning tegiga yoshirilgan asror va haqiqatlardir. Lekin bu yerda mundaq ikki ish musulmonlarni g'am qayg'uga g'arq qilyapti. Uning biri Rasululloh sahobalarga biz pat fursatda Baytullohga berib haj tavob qilamiz deb uqtirgan. Ajiba u amdi Baytullohga kirmay qaytmoqchi bo'lib qoldi-ku. Yana biri u Allohning barhaq payg'ambari tursa, haqqoniyat uchun kurash qilyapsa, vaholanki Allohning o'z dinini hamon g'olib qilishga va'dasi bo'lsa, nima deb Rasululloh Quraysh tarafining yo'lsiz shartlarini qabul qiladi? Nima deb sulhida tangsizlikka yo'l qo'yiladi? Mana bu ikki savol shak shubhisizki g'am qayg'u va o'y xiyollarning asos manbai edi. Mushu ish uchunla musulmonlarning ruhi tushib, sulhi moddalarining tegiga yoshirilgan g'albalarni o'ylamay, aksicha qayg'u asrat kishilarga bog'landi. Sahobalar ichida hammadan bek qayg'urib azob tortgan kishi Umar ibn Xattob bo'lsa kerak. U Rasulullohning oldiga kelib, "Ey Rasululloh, biz haq yo'l ustida, ular botil yo'l ustida emasmi?" deb so'radi. Rasululloh, "Ha, albatta shundoq" deb javob berdi. U, "Bizdan o'lganlar jannatda, ulardan o'lganlar do'zaxda bo'ladi. Shundoqmi?" deb so'radi. Rasululloh, "Ha, shundoq" dedi. U, "Amisi nima deb dinimiz haqida xo'rliqqa, ya'ni ig'ir shartlarga yo'l qo'yamiz? Nemishqa Allohning biz bilan mushriklar o'rtasidagi keskin bir taraf qilishini kutmay turib qaytib ketamiz?" deb Rasululloh bilan taqirishib turib oldi. Bu chaqda Rasululloh, "Ey Umar, men Allohning payg'ambari. Men uningga osiylik qila olmayman. Alloh menga nusrat ato qilguvchi. U meni hargiz tashlab o'tmaydi" dedi. Umar, "Sen bizga Baytullohga berib haj tavob qilamiz degan to'g'ri" degan edi. Rasululloh, "To'g'ri. Men senga mushu yili cho'qim haj tavob qilamiz deganmidim?" deb so'radi. Umar, "Yo'q" dedi. Rasululloh, "To'g'ri. Sen uningga cho'qim kelib tavob qilasan" dedi. Ondan Umar ochiqini yana bosolmay Abu Bakrning qishig'iga kelib Rasulullohga deganlarini uningga qaytdi dedi.
Abu Bakr uningga Rasululloh degandek javob qaytardi va uning peshiga ching esilg'in, azbiroyi xudo, u haq yo'l ustida degan gapni qo'shib qo'ydi. Ondan Alloh biz sana ro'shan bir g'alaba ato qildik degan sura Fathni nozil qildi. Shuning bilan Rasululloh Umarni chaqirtib bu surani o'qib bergan edi. Umar: "Ey Rasululloh, Hudaybiya sulhisi g'albimi?" deb so'radi. Rasululloh: "Ha" deb javob berdi. Umarning ko'ngli ko'ksi ichilib yayrab ketdi. Keyin Umar bu qilganlarga ko'p pushaymon qildi. U mundaq deydi: "Men shu qatim aldiroqsonlik qilganligim uchun nurg'un amallarni qildim. Sadiqa berdim, ro'za tutdim, namoz o'qidim va qul ozod qildim. Va o'ylab yetdimki, ehtimol ashu qilganlarimmo men uchun yaxshi bo'pti ekan." To'xtatib qo'yilgan musulmonlarning qiyinchiligi hal bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom Madinaga qaytib kelib, bir qancha kun o'tgan edi, Makkadagi musulmonlardan bir kishi Madinaga qochib keldi. U kishining ismi Abu Basr bo'lib, Saqif qabilasidan Qurayshlarning ittifoqdoshi edi. Ular uni qaytarib ketish uchun ikki odam avatib, odamini aketmoqchi bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom Abu Basrni yiliqi ikki elchiga topshirib berdi. Elchilar Abu Basrni ilib Zulhulayfaga kelganda tushib bir yerda yenidagi xo'rimlarni to'kib yeyishga boshladi. Abu Basr ularning biriga gap selib, "Azbiroyi xudo, ey faloni, yeningdagi bu qiliching bak balandaq qiladi, shundaqmi?" deb so'radi. Shuning bilan elchilarning yana biri yiliqi qilichni qo'liga ilib qinidan sug'urib, "Rostkan, haqiqatan baland qilich ekan" dedi. Bu chaqda Abu Basr "Akila men ko'rib boqay" degan edi. U qilichni Abu Basrga tutqizib qo'ydi. Shuning bilan Abu Basr gach uribla uni mollaq etkizib o'tdi. Yana biri qochib Madinaga berib Udul masjidga kirdi. Payg'ambar alayhissalom u kishining ruhiy holatini ko'rib, "Bu odam cho'qim biror peshkanlikka yo'l qilibdi" dedi. U Rasulullohning oldiga kelib, "Mening hamroyim o'ldirildi, menmi tasliq qildim" dedi. Orqadilla Abu Basr kelib, "Ey Rasululloh, Alloh seni va'dangga vafo qildirdi. Sen meni ularga topshirib berding, ondan Alloh meni qutqizdi" dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga, "Voy vabol takkur, yana bir odami bo'lgan bo'lsa, urush qo'zg'ar ekan" dedi. Abu Basr buni olgandan keyin Rasululloh meni ularga hamon qaytarib beradigan deb qarab, Madinadan chiqib ketdi va Qizil dengiz bo'yidagi Sayful Bahri degan yerga kelib tushdi. Orqadilla Abu Jandal ibn Suhayl qochib chiqib Abu Basrga qo'shildi. Shunda qilib Makkadan musulmon bo'lib qochib chiqqanli kishi Abu Basrning sepiga qatilib, oxiri u yerda kuchi xeyli zo'r bir qo'shin tashkillanib qoldi. Ular Makkadan Shamga mang'an Quraysh karvonini bayqilsalar, oldini to'sib, odamlarni o'ltirib, mollarini bulab talag'ila boshladi. Shuning bilan Qurayshlar Rasulullohga Allohni va tuqqanlik sila rahimni org'a silib turib, "Sening yoningga borgan har qanday kishi omon bo'ladi" deb xat yozdi. Shunga Rasululloh ularga odam avatib Madinaga qaytarib keldi. Qurayshlik bir qancha azmatning musulmon bo'lganligi. Hudaybiya sulhisidan keyin Hijriyaning 7-yili yilning 5-ida Amr ibn As, Xolid ibn Valid va Osman ibn Talha qatorliq Qurayshlik 3 azmat musulmon bo'lib keldi. Ular Rasulullohning oldiga hozir bo'lib edi. Rasululloh Makka bizga yurak paralarini tashlab beribdi dedi. Ikkinchi bosqich, yangi burilish. Hudaybiya sulhisi musulmonlar tarixidagi yangi bir burilishning boshlanishi bo'lib qoldi. Alayli Quraysh mushriklari islom diniga qarta eng kuchli, eng yovuz, eng ashaddiy dushman edi. Ularning jang maydonidan chekinishi bilan dushman 3 birlashma qo'shinining qantidan eng kuchli bir qanot sunib kerakdan chiqdi. Ya'ni Quraysh, G'atfon va Yahudilar. Va yana Qurayshlar buddizmning, ya'ni butparastlikning arab yarim orolidagi vakillari va butun butparastlarning diniy dohilari bo'lg'achqa, birdilla buddistlarning xo'riki jimib, tajovuzchilik va zo'ravonlik qizg'inligi zo'r darajada so'yib ketdi. Shunga G'atfon badaviy qaroqchilarining mushu sulhi imzolangandan keyin cho'ng malomanchilik paydo qilish ahvoli ko'rildi. Shuningdan keyin dushman kuchlar sodir qilgan aksiyachilik harakatlarining hammasi faqat Yahudilarning kuch kiritishdan kelib chiqdi xolos. Yahudilar Yasrib, ya'ni Madina Munawvaradan surgun qilingandan keyin o'zlariga Xaybarni ig'vogarchilik va suiqasd uvusi qilib bekitdi. Ularning cho'ng katavash shaytonlari bu makkarlik uvusida qurtlab, haridak tarqilib, chayandek zahar chechib, Madina atrofidagi badaviy arablarni, Rasulullohni va musulmonlarni yo'qotishga mumkin bo'lmagandimi, ularni eg'ir talafotga uchratishga kuch kiritib, kechini kunduzga ulab tinmay tipirlamoqda edi. Shunga Payg'ambar alayhisalomning Hudaybiya sulhisini imzolab qaytib kelgandan keyinla bosgan tunji qadami
Shu badaviylarning parda orqasidagi piyollug'chisi bo'lgan yahudiylar o'ziga zarba berib, uni chuvib tashlashdan iborat bo'ldi. Hudaybiya sulhisidan keyin boshlangan bu davr xarakterlik yangi burilish musulmonlarni islom da'vatini keng qanot yoydirib, tarqitish va keng kushad yetkazish uchun yaxshi bir fursat bilan ta'minladi. Natijada musulmonlarning islom da'vatini yetkazish qizg'inligi yangi bir kayfiyatga ko'tarildi. Shunga biz bu yangi burilish davri bosqichini mundaq ikki qismga bo'lishimiz mumkin. Birinchi, diniy da'vat sohasidagi jonlanish, ya'ni podshoh va amirlarga maktub yo'llash davri bosqichi. Ikkinchi, harbiy harakatlarni qayta jonlantirish bosqichi. Xo'sh, endi biz shu yangi bosqichda jonlangan harbiy harakatlarning tafsilotini bayon qilishning oldida atrofdagi podshoh amirlarga maktub yo'llash mavzulariga nazar solib boqaylik. Chunki islom dinida da'vat hammani besib tushadi. Islom da'vati uchun musulmonlar nurg'un jabr-jafolarni chekkan. Mushaqqatli urush, davolg'ush va malmonchiliklarni boshdan kechirgan. Da'vat yo'li to'silganda kafirlarga qilich bilan urush ochgan Rasululloh. Ushbu yo'lda qini oqqan tuproqlarga jafo chekkan bu din uchun Rasululloh.